Assalomu alaykum akalar. Mana xudo xolasa Qozog'iston stanogini ham chiqaryapmiz. 3 metrlik komplekt, bitta qo'shimcha segmenti bor. 3 metrlik komplekt. Kimga shunday stanoklar kerak bo'lsa, yuksalishga murojaat qilaverasizlar. Yuksalish xizmatda doim sizlar uchun. 3 metrlik stanogimiz xudo xolasa ketyapti Chimkentga. Qozog'istonda, Qirg'izistonda, Turkmanistonda, любой yerga dastavka bor. Buni to'lovlari xudo xolasa Qozog'istonga yetib borgandan keyin stanokni ko'rib, pulini sanashaveradi. Peshinab kelganimiz chiqyapti. Xudo xolasa bir komplekt to'liq bo'ldi. Ozmayda qaychilari bor. Qaychilarni izlaymiz, xudo xolasa. Xudo xolasa yuklab qo'ydik bir komplektni. Mana ham yuksalish. Segmentli stanok, uzunligi 1,5 metr. Universalni. Akalar murojaat qilaversa, like bosib qo'ysalar juda xursand bo'lamiz.